Uzdil PHP dərsidəki 31-ci qism MySQL sonliq uçurunu şərtlik ifadə orqali göstəriş. Sonliq uçurunu şərtlik ifadə orqali göstəriş üçün select cümləsiga where tarmoq cümləsini qoşamiz. Zat SQL buyruqları hərflərinin cho'ng kichik yozilishini sezgir emas. Şuna where bilan where'ninki cho'ng kichik yozilishniki qiymati o'xshash. Ammo oldingi boshqa SQL buyruq jumlalari nisbatan mushkil zat kuchga ega. Ama qaraydigan bo'lsak, bu yerda bizga ko'p uchraydigan shartlik belgilar berilgan. Bular tanglik belgisi, tangsizlik belgisi, cho'nglik belgisi, kichiklik belgisi, cho'ng yoki tang, kichik yoki tang, ondan keyin ama between deganimiz ma'lum doirasida, ama like deganimiz maskilgan uchurni izlash, ya'ni bu izlash buyrug'iningki SQL jumlasiga qarata like ni ishlatsak, muvofiq. Ondan keyin buningki grammatikasi qaraydigan bo'lsak, bu yerda select it, columns from table where columns operator value meyadiki biz izmoqchi bo'lgan qiymat xilolati keldi. Buningki meyadiki oxirgi buyruqqa qaraydigan bo'lsak, masalan, bu person'istiki barliq uchurlarni ko'rsat. Qanday havolasida, ya'ni where degan qayer deb ma'nosi bor inglizcha. Bu buning familiyasi Peter bo'lgandiki barliq uchurlarni bizga ko'rsatib deb bu yerdagi buyruqni berdi.